taxtaxtaning yotoni anaqa berib qo'ysa ham tayyor uy joy mashinani ham eplolmaysanlar даже. To'g'risida. Orqangni otaning shuncha poddeshka qilsa ham, o'qitsa ham, shuncha kontraktlar to'lab, kontrakt uyini o'qishga kiradigan pullar. Uylantirib, mashinalar uylar olib berib, erga uzatsa ham sanlar eplolmaysanlar deb qo'ying. Chunki yurashlisan, qish kelmasin. O'zlaringda strimda qilish yoki mana shunaqa o'tirasizlar tubikka kirib o'qimaganingdan. O'qish kerak edi bo'lgani. Nima qilsam siz deb bilaman. Sizga havasim. O'qigin. Qayerdan bilasam yoshligimda qancha kitob o'qib qo'yganim. O'zim o'ylasam mazam qochib qoladi. O'zini hayotidan nima qilib, bamni, qamimni, hamma ayb o'zingda. Fundamentingni yaxshilab qurmagansan. Aytadi-yu Amir Temur, biz bir bor o'qmoqchi bo'lsak, bizning qurgan binolarga boq. Binoni mustahkam bo'lishi uchun uni poydevor va buni bino ko'rkam turishi uchun chidamli bo'lishi uchun poydevori mustahkam bo'lish kerak deydi. Poydevorlari yo'q. O'qimagansanlar vaqtida. Vaqtida kerakli joyga anaqa qilmagansanlar, mana bu kallani to'ldirmagansanlar, o'sha uchun sanlarni fikringda, ha, ko'chadagi bir amir jalabki, deb tillaydigan bir ichlaringdan lekin hasating kelib o'tiradi. O'shanchalik bo'la olmaysanlar. O'qish kerak edi o'sha uchun. Yoshluqda behuda yurmasdan o'qiydigan paytda o'qsang ham o'qimaganlaring ko'p. Ota-onangni puliga anaqa qilib yurmasdan ota-onangni puliga deb uyalmaysanlar bor. Uyatam kerak. Tanimasang meni, ko'rmagan bo'lsang hayotda. 100% ko'rmagan, hayotda ko'rganman, yaqindan bilgan odamlar meni boshqa nomerimdan topib olishi biladi o'zi. Sanlar bilmaysanlar, men ko'rmagansanlar. Nahot masallarga javob berishim kerak. O'zim ishim yo'qmi? O'zim oilam yo'qmi? Bola chaqam yo'qmi o'zimni? O'zim ishim tiqilib yotdi, o'zimni dardim, hasratim tiqilib yotibdi. Nahot masallarga vaqt ajratishim kerak. Darsiz kelsak, darsiz insonni anaqasi yo'q o'zi hayotda. Boylar ham yig'iladi degan serial bor edi. O'shani har doim eshitaveraman ismini. Anaqa yana gadoni dushmani gado bo'ladi. Boy odamning problemasi ham bo'yicha bo'ladi. Puliga yarasha bo'ladi. O'sha uchun birovga ichida qolish kerak emas odamlar. O'zlaring bunaqa. Nima bo'lsa ayb o'zlaringda, o'zlaringda. Men yozadiki, boshida yozadi-da, mashhur uncha yozadi, ya'ni bir mavzudagi SMSda 50 ta apovshenya qilib yozadi. Yana ki yonqorda amjara fohsasan yer ko'tarib, qanaqa yer ko'tarib yurdi qanaqa. Men emas, sanlarni qanaqa yer ko'tarib yurdi. Men hech kimga vashi chumoliga ham, chichqonga ham ozorim yo'q daji. Tarakanga ham ozor bermayman, ochida o'lib ketadi deyman. Ko'rib qolsam bir joyda. O'lib ketishini bilaman-da. Lekin sanlar tegmaganga tegyapsanlar-yu. Tegib yozib, bilad. Shunday yozishadi endi yer. Yer bilan bir bo'libdi, yer bilan bir bo'lib yozib o'tur, shunday o'tur, shunday. Yo, xo'p, men ham yozaman, men yozsam endi bitta odamga yozmayman. Uy hayotda ham birovga yozaman. Endi opchiman fikrimni yozib qo'yaman. U meniki boshqa deyman, meniki boshqa ritmda. Men bir insonga nisbatan bunchalik yozishmaydi. Evlaring. Yoshligimdan bitta maqol yaxshilab onam o'rgatganda, indamaganim bo'qimi yibsan deganimda, indamaganim mensimaganim. Ahmoqga eng yaxshi javob sukut degan naqllar bor deymanda. I nima olaman, nima sotaman degan qorachasi, na olaman, na sotaman dedi. Masala bilan ishim bo'lmasa, tegmasam, nahu yozaverasanlar menga. Mendan boshqa nima yo'qmi? Nomer yo'qmi? Fikrlash yo'qmi o'zi endi? Sizga menga javob berib bu nima qiladi? Meni mensiydimi, yo'qmi? Yo, bu meni bezovta qilmayapti-yu deb odamda o'zida mensir tushuncha bo'lish kerak-ku. Baraka topkurlar. Indamaganim shu mensimaganimda javob yozmay qo'yamanda endi yozishga vaqt vaqtam ochiq o'qib turib nimaga yozmadingiz voy dod. Yer ham bor, uyalib ketadi sanlardan. Yerga bir bo'lib yotasanlar bor, yer ham irgansa kerak. Sizga maslahat olmoqchi edim, sizga o'xshamoqchi edim. Xudo bala.
bolasi xatini turmanmi? Voy bir doktorga borgin. Salom. Oddiy bir salom alik qilib bitta ko'rib qo'y. Prosmotr eng o'ldim deganda 30-40 ming so'mda. Yo, uyalmaysanda. Murun vaqtini yo'qotdi. Kim qaraydi tekinga sallaga? Kim maslahat beradi? Kim salom alik qiladi tekinga? Murun bezovta qilishga uyalmaysanmi, a? Maslahat kerak bo'lsa, bor ana doktorga bor, boshqasiga bor. Olsa boshqalar va hammaga tekinga kerak, a? Uyalmaydi burun biz men sahat olmoqchimiz. Ko'rsa yana indamaga. Ashunaqa gaplar jo'jashalar. Uyingamga sikka davlat pul so'rab sikka olishdi, tilamchilik qilib. Uyingamga sikka. Ota bobongni go'rini, mozorini diktirib chiqdi. Xumona chiqdi. Yana qaysi yerda suka beraman? Shishning chiqdi. Yana 100 ta so'rab o'tdim. Men masallaga pul zavoddik, boshqaga yerga tegib qo'ymadim. Yo'q, o'ylashim katta anaqa katta qotaman. Ko'rdinglar, pul so'rib naqoy. Yo'q pul, o'zimni ovqatimga pul. Shunaqa deb aytsam, ko'rdinglar. Yo'q pul, yo'q. Qarz hammasi. Ay xudoim, charchab qoldinglar, pul so'rasanlar, yani uyga pul so'ring deb aytmas. Hozir ham bitta pul berib turing dedim menga telefon qilib. O'zingga pul yo'q. Zo'melan 5000 TL o'chirish kerak. Qani o'tgan pakon. Panoramalarim bilan qonolib. Endi shuni ham qilinglar, kronlar, chalnik qilinglar, xo. Chalnijlaringni kutib qolaman. Vina sonam tako amerikanski prun kalam jopushtir yozuligi da telefonim bolingla ha mariyara min dolan shunda oynasigim bo fikya poylari mashinalari inda kegin man sizge havas kalaman dib yoglalari inda min sizge salam kutla man amam mı çayna pürgen lage fukum hızı biç şu yüzümde gök allergiya. Dobatri yo'qmi? O'zi antibiotiklarga allergiya, bu antibiotiklar allergiyasi ketsin. Ana nima dandir dir dir dir. Doktor do. O'zi ham bo'yga ketishim kerak emas, endi qolmadi. O'zida ketib, o'zimga savol bera olmadim. Shunaqa bo'lib turadi, men nima qilaman? Bilasan, yaxshi yo'qoldi. Bilasan, yaxshi yo'qoldi. Lo'xla lo'xla o'ylarim. Yuzimga allergiya to'shib ketdi. Sizlarga aytsam, kechalarim. Sodak ichib ham sikilib ketdim. Bilasiz, sodak ichsa maska o'xshab yuradi. Maska o'yirib, ishoning. Chiyomas bo'ldi. Sodak ham bu yerdan menga chata nimadandir yuzimga allergiya. Mana qaynayapti mana operatordan keyin. Kunduz yo'qib qoladi kechasi. Nafas bilmayapman. Kasi tutib qolganman. Oshqozonim bor. Oshqozondan qo'rqaman men. Do'stim, oshqozon kasalchisi anaqada doktordan. Ano, shlanka yutsa, tutsa qo'rqaman men o'shani qanaqadir. Sama doktor ham qo'rqmayman, lekin oshqozondan qo'rqaman. Juda ham qo'rqaman. Qo'chib ketaman. Nimada qatiyadir bir shey tirishim unaqa мелкий mashinistlar bilan shug'ullanmayman xo'p. Vaqtida mashinistlarga ular umuman anaqa yo'ligini hamma biladi, juda ham. Unaqa narsalarga savodim yo'ligini juda ham sodda qilsam. Labort mana aldash oxiri. Endi
shunaqa loq bo'lib o'tirgan bo'lsanglar 50 100 mingdan pul tashab qatdi o'tiramiz. O'llaring battar bo'llaring bor-u. O'llaring anqovlar. Xato bormi? Tashlasa tashlayversam yiban. O'zida pul oldim 100 ming 50 mingdan. Internetda kamroq anaqa qil anqaydi. Shundan yaxshigina sikishyapti internetdan sallani. O'z rahim keladi ana unaqa o'ynaydiganlar bor-u ruletka. Totalizator o'ynaydigan harflar. Rahim keladi shunaqa kasallarga tovba qildim. Bor yo'g'ini yeb ichib yuradigan kichik. Bilan mana kimdirni ham uju voy o'tdi. Shuni ham oydinlashtirdi. Mana des mushuk. Kimdir mashinalik qilib, pul yechib olib, mening nomerim yo'q. Mana unaqa ishlarga vaqtim yo'q. Bilasiz. Mening nomerim bergan bilan ham baribir menga kelib taqalmaydi. Har bir ish uchun darajali spot bo'lish kerak. Ey, o'shalarga pulini yo'qotib, pul sarflab o'tirganlarga o'llaring, battar bo'llaring, o'llaring, lo'xlar, o'llaring, internetda har balo qilib o'tir. Anaqa qilib zerikkanlaringni, o'llaring, lo'x bo'tsanglar, sizlar lo'x bo'lsanglar, mandamay, ni xoyasi be. Qani nomer turtganib qo'yrasam menga, yo'qolaverasam, sikib qo'ymanman. Men birovni haqqi menga kerak emas, hayotda birov haqqi ko'zola turmaganman. Ey, unaqa birovdan pul nima qilib yechib olib, bundan ishlab o'tirishga men vaqtim ham yo'q. Unaqa milchovka 100 ming, 50 ming deb. Yechib olsam, men qurtlik qilib yechib olaman-da.